Bu dunyoda eng zo'r odam otadir. Uyim deb, bolam deb umri o'tadir. Gunoh erur uning dilini ranjitmoq. Ko'zlariga tikka boqish xatodir. Ona mehri muhabbatda yagona. Sinovlarga sabr qilar mardona. 50ga kirsak ham, 100ga kirsak ham, ertayu kech boshimizda parvona. Boshni fido ayla ata qoshig'a, jismni qil sadqa ana boshig'a. Kun tuning aylaganing nur fosh, birisin oy ayla, birisin quyosh.